Bugungi kunda O'zbekiston iqtisodiyoti yangi bosqichga qadam qo'ydi. Yillik 30-35 milliard dollarlik investitsiya oqimi orqali mamlakatimizga zamonaviy texnologiyalar kirib kelyapti. Minglab yangi korxonalar tashkil etilmoqda. Bu esa har yili 250-300 mingdan ortiq yuqori daromadli ish o'rinlari yaratilishiga zamin bo'lmoqda. Bizning keyingi manzilimiz oyna va plastik rom ishlab chiqaruvchi mahalliy fabrika. Bu korxonaning asoschisi yosh tadbirkor Bekzod Baxtiyorov. U oliy ta'lim muassasasini yakunlab, tadbirkorlik yo'lini tanladi va bugungi kunda o'nlab ish o'rinlari yaratgan yoshlardan. Uning so'zlariga ko'ra, davlat tomonidan yaratilgan imkoniyatlar, kredit va infratuzilma qo'llab-quvvatlovi yoshlarni faol bo'lishga undamoqda. 2023-yil Toshkent shahridagi Singapur Management rivojlantirish institutini tamomladim. Keyin bir muncha muddat ishsiz qoldim. Ya'niki turli xil fikrlar, g'oyalar kela boshladi. Bankda ishlasammikan yoki bo'lmasam qandaydir firmalarda ishlasammikan degan g'oyalar keldi. Lekin aynan davlat rahbari tomonidan shunday imkoniyatlar berilganda nimaga aynan men o'z fabrikamni ochmasligim kerak? Nimaga men ishsizlikni qisqartirishga o'z hissamni qo'shmasligim kerak degan savol paydo bo'ldi. Malakani oshirish bo'yicha chet davlatlarga borib treninglarda amalga oshirib keldik, o'qidik, izlandik, maqsadimizga erishdik. Fabrika 2023-yil 15-sentyabrda tashkil etilgan. Bugungi kunda mazkur tadbirkorlik obyektining ishlab chiqarish quvvati oyiga 16 ming kvadrat metr mahsulotni tashkil etadi. Korxonada 200 ga yaqin malakali xodimlar faoliyat yuritadi. Yilni boshida ishga kelganman. Kelganimda oddiy mo'ykach bo'lib ishga kirganman. Bir oy ishlaganimdan keyin sifat nazoratchisi lavozimiga o'tdim. Imkoniyatlari zo'r. Faqat o'zingizda harakat bo'lsa, hammasi yaxshi. Bu soha bo'yicha men oldin ishlamaganman. Betga kelib, oyna sohasi bo'yicha men o'qib o'rgandim. O'qitishdi o'zlari, bilimim oshdi. Rahmat. Shunchalik tadbirkorlarga imkoniyatlar yaratib berayotgandan, zavodimiz ishchilar bilan ta'minlayotganiga. Bugun Olmaliq shahri tubdan o'zgargan, yangilanayotgan sanoat markaziga aylanmoqda. Yangi sanoat zonalari, zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari, xorijiy davlatlar investitsiyasi ishtirokida amalga oshirilayotgan loyihalar bugungi kunda nafaqat iqtisodiy o'sish, balki odamlar hayotidagi real o'zgarishlar olib kelyapti. Oldin ko'p joylarda ishlaganman. Bu yerda asosan jamoaviy ruh menga ko'proq yoqdi. Ya'ni har bir liniyani bir-biriga nisbatan yaxshi hurmatda va bitta har bir mijozga alohida e'tibor berish yoqdi. Bu yerga kelganimda ko'p narsa o'rgandim. Noldan ancha ko'p narsani o'rgandim bu soha bo'yicha. Bu yerda o'sish ham ancha yaxshi, ancha tez. O'zingizda harakat bo'lsa, natija albatta beradi. Moddiy jihatdan ham oyliklarimiz shunga nisbatan o'zgaradi. Oldinlari ishsiz yurardik, ishsizlar soni ancha ko'p edi. Chet ellarga chiqib ketishlar. Hozir mana shunaqa tadbirkorlar ko'payganiga ishsizlik darajasi ancha pasaygan. Mijozlardan kelgan yaxshi tilaklarni eshitib qolamiz. Shunaqa bo'pti, mana roming, oynang chiroyli chiqibdi, siz Shatlanka gulli chiroyli oynalar chiqsa, bizga mana shunaqa e'tibor berayotganiga ishingizdan xursand bo'lib ketasizda. Qandaydir yuzga yoqadi. Boshqa odam sizni ishingizni ko'rmay turib maqtashi, ruhlantiradi, motivatsiya, ishga bo'lgan mehrimiz yana oshadi. Bugungi kunda mamlakatimizda sanoat tarmog'ini rivojlantirish hamda mahalliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash borasida davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan islohotlar bizga yanada keng imkoniyatlar taqdim qildi. Fabrikamizni aynan o'sha islohotlar amaliy natijasi deb ko'ra olamiz. Sababi bugungi kunda fabrikamizda eng so'nggi zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birgalikda o'rnatish va xalqqa xizmat ko'rsatish hozirgi kunda olib borilmoqda. Bilamizki, bundan 7-8 yil ilgari bunaqa imtiyozlar yo'q edi. Mana hozir ancha yengillashtirildi. Tadbirkorlarni nafaqat O'zbekistonda hegemon bo'lishi, balki dunyo darajasiga olib chiqish uchun bor imkoniyatlarni qildi. Bizdagina bittagina ish qoldi, faqatgina o'zimizni ustimizda ishlab, o'zimizni maqsadimizni o'sha hayotga tatbiq qilish, amaliy tatbiq qilish. Mana shu vazifamiz qoldi xolos.